arzonlaştırılgan mahsulotlarni narxini bir chekkadan surishtiramiz-da, bir chekkadan qaraymiz. Shakar rossiyski 6000, Rossiya 1 litr 11500. Davlat polnosti kontrolga oladi narxini. Farg'ona shahridan olib kelishadi tuxumni. Shakar 5800 so'm. Makro 6000, brat. 6000 so'm bu? Yolg'on bo'lmasa, men makrodan 15000 so'mga oldim mashinani. Birog'anda necha kilo sotasiz? Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugun arzonlashtirilgan mahsulotlarni narxini bir chekkadan surishtiramiz-da, undan ham tashqari sizlarga bir ikkita yaxshi maslahatlar beraman. Bozorga tushganda asosan qatdan sizlarga narsalarni sotib olish qulay bo'ladi. Ana shunisiga ahamiyat berasizlar, maylimi? Bir chekkadan qaraymiz. Assalomu alaykum. Ey, ana qilaver. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi, chaytamayapsizlar? Bardan baqvat, joyingiz omon bo'lsin. Assalomu alaykum, xormanglar. Tak, makiz. Makaronlar bu. 8,5 ming qanchasi? 700 gram. Bu nima, yaxshisimi? Yaxshisi, o'ka vishi sort. Vishi sort. Endi arzonroqlari qanaqa? Shakar rossiyski 6000. Qanchadan kilosi? Yo, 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 makaronni. Makaron 8000. Yaxshi, u ham yaxshi. Birinchi sort. Birinchi sort 8000. Tak, tuxum qarimiz. Tuxum mana mayski ko'rayotgan bo'lsangiz 900 so'mdan olasiz. Demak, 18000 so'm 20 tasi bo'lsa 27000 so'm 30 tasi bo'ladi. Rossiyski 5 litr 57500 so'm yog'. Rossiya 1 litr 11500 yog' narxi. Bu nimaga bunaqa narsalarni aytaman? Ko'pchilik bozorga tushganda arzonlashtirilgan mahsulotlarni qarashadi. Arzonlashtirilgan mahsulotni davlat polnosti kontrolga oladi narxini. Qolgani mana misol bozor rastalarida sotilayotgan mahsulotlarni tadbirkorlar, ularga yetkazib berayotgan tadbirkorlar va hokazolar hammasi bu narsani kontrol qiladi. Assalomu alaykum. Okay, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Okay, yaxshimisizlar? Tuxumlar 900 so'mdan bo'yapti. Tuxum qayerdan olib kelasizlar? Farg'ona. Farg'ona shahridan olib kelishadi tuxumni. 900 so'm narxi. Bu ham arzonlashtirilganga kiradi. Allohga shukr, o'zingiz yaxshimisizlar? Shakar 5800 so'm. Makaron necha pul bo'yapti? Makaron 6000, brat. 6000 so'm bu? Ha, 6000. Choy 12000. Tuz necha pul? 1200 so'm. 1200 so'm. Bu konserva bonkalar garoh 6000 so'm ekan. Mana Istiqlol tepadagi choy 4000, 95. Tak, gel 12000 so'm. Mana 17000 so'm ekan mana bu tushunka. Zugushorni malaka 15000. Bunisi 12000 ekan. 12000 yoqqan. Tamatlar necha pul bo'yapti? 11000 so'm, mana bu 13000 so'm. Aha. 11000. Tak, 10. Qozog'iston birinchi sort ko'rayarim mana. Shakar 5800. Qozog'iston birinchi sort. Qozog'iston mana. Vishilla necha pul bo'yapti? 5000 so'm bo'yapti. Yog'i narxlarda arzonlashtirilganmi? 73000. Yakka tadbirkorlarga nisbatan arzonlashtirilgan. Bu 71000 yozib qo'ygansizlar bu yerga. 69000 so'm bu 69000. Bir dona arzonlashtirilgan narxda 12000 so'mdan beradi. Og'irroq bo'ladi. Kichkinalari. Ular 12000 dan ekan. Oziq-ovqat, ha, uy ishmasi arzonlashtirilgan savdo yarmarkasi. Go'sht 55000. Molmi faqat o'ka? Molmi. Qo'y yo'q bo'pti sizda. Ertaga qo'y ham keladi. Qoraqalpoqdan kechqurun kirib keldi. Qoraqalpoqdan? Guruch bilan go'sht Qoraqalpoqdan arzonlashtirilgan. Aha. Shu nomida yozildi Qoraqalpoq. Ha, Qoraqalpoqiston Respublikasidan Toshkent shahar aholisi uchun keltirilgan go'sht va guruch mahsulotlari. Yaxshi, 55000. Lahm qancha? Rahim bo'lmaydi endi bizda. Butun mol mayda-maydalar sotiladi. Shunaqa. Ya'ni umumiy. Ha. Mana shu xohlagan joydan aytayotdi, kesib-kesib beraveradi. Menga mancha kilo olsa qilib beraveradi. Ya'ni kilosi misol kelib 50 kilo olaman desa ham beraverasiz. Bemalol. Ya'ni narsa olayotganingizda narxni ovozi o'ynamaydi. Bu bir, ikkinchisidan kalitsiya masalasida, ya'ni misol 1 kilo olsanglar ham 10 kilo olsanglar ham bo'laveradi. Chegara yo'q. Hop, guruch. Alanga mana. Alanga guruchlar 8,5 ming. Bu nima, bu ham alanga? Ha, bu tozasi ekan-da. Ha. Ham 8,5 ming. Tak, bu yoqqa o'tamiz. Nukus guruchi bu. Bu maktabaga yaxshi ekan. 7000, 6000.
Drablon ki 5000 sim ekan mana. Tak, mosh 10500 sim bo'yotgan ekan kilosi moshi. Bu hammasi arzonlashtirilgan narxlar. Uyga xarajatga eng yaxshisi misol postoyanni ozgina-ozgina xarajat qiladigan odamlarga mana shu arzonlashtirilgan joydan suvda qilgan yaxshi. Bozorga nisbatan ichkariga nisbatan bo't arzonroq bo'ladi ba'zan. Chunki davlat bu yerdagi narxni ma'lum bir miqdorda kontrolga olib turadi. Tak, tuxum 1200 so'm, 1100 so'm va qovoq tarvuzlar bu yerga kim qarayapti? Sizmi aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shartimiz. Qovoqlar qancha bo'yapti? Qovoqlar bizga yetganmi 2000 shunaqa beryapti. Kilosiga. Bozordan bizga narxi arzon. Kilosiga uryapsizlar. Tarvuzlar, qovunlar. Qovun tarvuzlar ham shunaqa. Mana qalar 5000, 10000 o'ziga qarab. Dona beriyorum. Ha, bu donalar, bu şu kilo gurmayapsizlar. Yaxshi. Joningiz omon bo'lsin, suvdinglarni bersin aka. Mayli. Nech pul bo'ldi gulkaramlar? 5000 donasi. Donasi 5000 dan gulkaram. Kecha yolg'on bo'lmasa, men makrodan 15000 so'mga oldim mashina. Eko bozorda ham xuddi shunaqa bo'ldi. Tak, uzumlar nech pul bo'ldi topa? 5000 dan kilosi uzumlarni. Sifat masalasida ham hech qanaqa bir kodda anaqa farqi yo'q, hammasi bir xil. Bozor ichida sotilayotgan mahsulot ham, bu yerdagi mahsulotlar ham bir xil tendensiyada ketadi. Mana mamiyoga kim qarayotgan ekan? Sizmi? Assalomu alaykum. Mana oddiy karam qancha bo'yapti? Oddiy karam 3000 so'm donasi. Donasi 3000 so'mdan, ha? Ko'katlarchi? Ko'katlar 2000 dan pochka, katta pochka. Qani pochkani ko'rsating? Mana pochka. Katta pochka 2000 so'mdan, ha? Seldir ham shunaqa. Ha, hammasi. Aha. Qalampir? Qalampir 1000 so'm. 1000 so'mdan pochka. Pochkasi. Bo'ldi. 6000 so'm o'rtoqlar anorlar. Ha, olmalarchi? Olmalar 5000 dan. 5000 dan, ha? 5000. Tak, yaxshi. Endi kartochka piyozga o'tinglar. Assalomu alaykum. Bu yerga kim qarayapti? Nech pul bo'ldi kartoshkalar? Bular 3300. Rediske? Sholg'onmi? Sholg'on ekan, qizil sholg'on ekan. Nech pul? 4000. 4000. Turpli? 2000. Sabzilar nech pul bo'ldi, qizil sariq? 1.5 ming. Aha. Piyozlar 1.5 ming. Piyoz 1.5 ming. Bu kartochka qancha bo'ldi? 3.5 ming. Bu qattiki, bu qattiki. Bu Messi. Shunaqa. Elga xizmat bu yerda. Ben amına ko'rsanglar bo'ladi, mana fasol. Noxotlar. 16 ming so'm. To'mala. Perlovka 6.5 ming, noxot 16 ming, garuh 6.5 ming. Alanga mana vishchisi eng tozasi 12 ming so'm. Mana. Ichida musori yo'q, boshqasi yo'q. Bu yoq ham alanga 11 ming ekan. Mana. Sal men hozir kelib 100 kilo olmoqchiman, sotirasizmi? Bo'ldi. Bu yangi qizil kartochka ekan. Yengi geldi ya. Ha. Sveji. Uçarım mı? Balgarı çı. Adbur. Kim yıkı verir? Selamun aleyküm. Bu pomidorla ne iş bulu attı? Turmuyorsun ha? Selamun aleyküm. Piyazda kaç bu attı okey? Bir yarım mı? Kerçke? Uçarım mı? Okey. Bura kendi ne iş kilo satarız? Farkı yok mu? Sat uğraş problem. Misol birovganda 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, nechi kilo olsanglar, olaverasizlar, mana rastalar, moshinalarda, assalomu alaykum, hormanglar. Sveji. Bu hali ana ichkariga, rastaga chiqmasdan shu yerdan olinaveradi-da. Demoqchi bo'lganingani, arzonlashtirilgan narx baribir bor. Demak, ijtimoiy tarmoq orqali mana mana shu narx-navo ko'tarilib, boshqa qilingandan keyin kontrol bu narsaga kuchaygan va har bir menimcha bozor ma'muriyati tak mas'ul shaxslar bo'lgandan keyin bu narsani kontrol qilishga harakat qilishyapti. Davlat arzonlashtirilgan mahsulotlarni sotadigan rastalardan imkon qadar savdo qilishni tavsiya qilaman. Bu bir. Ikkinchidan baribir bozorni ichki savdo narxi bilan farq qiladi. O'zingiz bu taraflarni ham polni ko'rib chiqdinglar. Kartochka masalasida ham boshqa masalasida ham narx ancha farqi bor. Demak, kontrol bo'yapti. Bir tarafdan kontrol qilayotganligiga rahmat deymiz. Ikkinchi tarafdan qolgan mana mayshi tadbirkorlik qilib hozirgi kunda baribir narx-navoni o'sishi bitta sotuvchini o'ziga emas, undan oldingi odamga, o'rtada turadiganga, foizda olib keladiganga hammasi bir-biriga bog'liqdi. O'sha insonlarga ham aytib qo'ygan bo'lardik, narx-navoni sal tushiraveringlar. Chunki hozirgi kunda insonlarga
oson emas bu bir. İkinciden ro'zg'or g'or deyishadi-yu, ro'zg'or qilish ham oson bo'layotgani yo'q. İmkon qadar insob bilan harakat qilsanglar yaxshi bo'lib ketadi. Bugun ko'rishmoqchi bo'lgan narxim imminda hozirgi kunda bizning davlatimiz kontrol qilayotgan va xalqqa arzonlashtirib yetkazib berilayotgan mahsulotlarni ko'rsatish bo'ldi. Bu yoq endi o'zingizga havola. Respublika hududida har bir bozorda mana mana shunaqa juda ko'p va juda katta miqdorda arzonlashtirilgan mahsulotlar aholi uchun qo'yiladi. Bu davlatni o'zi qiladigan ishi. Xullas shunaqa o'rtoqlar, hammaga rahmat. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.